Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. 2025-yil 12-may, yangi sortlardan Giant Red giloslarimizni ko'rishlaringiz mumkin, o'rtoqlar. Kalibri o'ta yirik bo'ladi. 30, 32, 34 gacha bo'lib ketadi, do'stlar. Korobkaga mevasi 100 mingdan sotilyapti, o'rtoqlar. Mana shu holatida, bu pishgan, yetilgan holati. Tursa qorayadi ham, o'rtoqlar, mana shu holatida uzilib sotilaveradi, do'stlar. Korobkaga 100 mingdan uzilyapti. Korobkaga uzilgan holatini ham tashlab qo'yaman. O'zini o'zi 100% changlatadi, o'rtoqlar. Uyimda gilosim bor, zo'r gullaydi, yaxshi meva qilmaydi deganlarga, o'rtoqlar, mana shu giloslarni ekishni tavsiya qilamiz. Hosildorligi o'ta yuqori, o'zini o'zi 100% changlatadi, do'stlar.